Salom, sizler bilan Nozimjon Yo'ldoshev. Sizler uchun 2021-yil uchun ajoyib bo'lgan biznes g'oyani, ya'ni moliyaviy qiyinchilikdan, ya'ni kambag'allikdan chiqib qanday qilib boy bo'lish sirini aytib o'taman. Bu unchalik qiyin emas. Faqat meni aytgan atiga bittagina mana shu qoidamga amal qilsangiz bo'ldi. Ya'ni sizga u ishni qiling, bu ishni qiling demayman, lekin sizga bitta maslahat beraman. Mana shunga amal qilsangiz bas. Faqat mana shu aytgan maslahatimga amal qilasiz xolos. Demak, siz nima ish qilishingiz ahamiyati yo'q. Rossiyadamisiz, Koreyamida, Koreyadamisiz, O'zbekistondami, Amerikadami, ahamiyati yo'q. Mana nimadir ish qilasiz, to'g'rimi? Nimadir qilasiz, kimidir nimasidir qilib berasiz. Qurilishdami, balki treyderlikka o'rganib, birjada ishlaysiz, farqi yo'q bunga. Yoki biror narsa olib sotasizmi? Asosiysi oyni boshidan oxirigacha ishlagan pullaringizni endi hisoblang. Hisoblab turib, qancha topyapsiz? 1 millionmi, 2 millionmi, 5 millionmi, farqi yo'q. Xohlang dollarda hisoblang, xohlang so'mda, xohlang rublda hisoblang. Oy oxirida siz qiladigan bitta yagona ishingiz bo'ladi. Qancha topgan bo'lsangiz, o'shani 10%ini olib qo'yasiz. Misol uchun tasavvur qiling, 1 million pul topdingiz. Demak, 1 million so'mni 10% qancha bo'ladi? 100 ming. 100 mingni olasiz, alohida qilib, xohlang seyfga, xohlang cho'ntagingizga bekitib qo'ying, xohlang bir joyga qo'yib qo'ying, alohida qo'yasiz. Uni ishlatmaysiz. Zarur holatda ham, bir narsa bo'lib, to'piqqa kirib qolgan holatda ham ishlatmaysiz. Yig'asiz. Misol uchun 100 ming bo'ldi deylik, 3 oydan keyin hisoblang qancha bo'ladi? 300 ming bo'ladi. 1 yildan keyin hisoblang qancha bo'ladi? 1 million 200 ming bo'ladi. Endi o'shani yig'ib borsangiz, o'zi orada nimadir o'sha pulga tikib ko'paytirish imkoniyati bo'lgan bir reja, bir ish chiqib qoladi. Misol qo'pol qilib aytganda, qishloqda bitta misol 500 mingga yiqqaningizda bitta qo'z olib qo'ysangiz, bahorda misol 1 yildan keyin sotsangiz, u 500 ming narsangiz 1.5 million bo'ladi. Yo'q bo'lsam, tug'sa 2 ta bo'ladi. Mana shunday qilib, hattoki misol birinchi yiqqan 100 mingingizga 2 ta 3 ta bo'lsa ham tovuq olib, o'shani boqishingiz mumkin. Misol uchun-da, yoki investitsiya qilish uchun ozgina-ozgina yig'ib, birjaga investitsiya ham qiladi. Bu yerda bizga eng yaxshi yordamchi, tekin yordamchi, yalinadigan narsangiz mana bu bo'ladi, mana. Eng oddiy sizga boy bo'lishingizga yordam beradigan eng tekin xizmatim mana shu, ya'ni 5 ming so'mlik. Endi bu kichkina yordamchi, buni sal akasi bor, ko'proq ishlarni qilishga yaraydigan bu mana, ikkinchi yordamchi bu mana. Mana shu sizni tekin ishingizni qilib, sizni boy bo'lishingizga yordam beradigan narsa. Endi undan keyin uni ham bir kattaroq akasi bor, hozir ko'rsataman. U ham juda ham ko'p ishlarni qiladi. Mana. Bu uni akasi mana. Bu ham juda ham ko'p ishlarni qiladi. Mana shu siz birovga yalinmang, mana shu narsalarga yalining, siz ishlaringizni juda ham tez va zo'r bitirib beradi. Va undan keyin undan ham kattaroq akasi bor, buni hozir ko'rsataman. Ya'ni siz yig'sangiz mana shu pullar sizni tekin madikoringizga, ishchingizga aylanadi. Mana. Mana akasiga ish buyursangiz, libo ko'p ishlarni qila oladi. Endi tasavvur qiling, sizni bir oylik daromadingiz 1 million emas, 3 million. 3 millionni 10% qancha bo'ladi? 300 ming so'm bo'ladi. Yoki siz daromadingiz balki 5 milliondir. Demak, bu 500 ming so'm bo'ladi. Ya'ni salkam 50 dollar. Yoki siz chet elda 20 ming rubl ishlayotgandirsiz. Demak, bu 10% qancha bo'ladi? 2 ming rubl. Yoki siz Koreyada 1000 dollar ishlayotgandirsiz. Buni 10% qancha bo'ladi? 100 dollar. Ana shuni yig'ing. Eng yaxshi yordamchi bulardan ham kattarog'i mana Grant aka bor. Yoki mana bu yerda mana Franklin aka bor. Mana shularga aytsangiz, sizni tezroq boy bo'lishingizga yordam beradi. Mana shularni avvaliga yig'ib olib, ana undan keyin bitta ko'payadigan foyda keltiradigan sohaga shuni tikasiz, tamom. Ikkinchi tekin maslahat, xuddi ana shunday oylik topgan daromadingizni 10%ini, o'sha 1 milliondan 100 mingini, 10 milliondan 1 millionini yoki 100 dollardan 10 dollarni shunday ajratib, qiynalgan birorta qarindoshingizmi, oila a'zolaringizga bersangiz ham bo'ladi, ota-onangizmi, do'stingizmi yoki ko'chada birorta qiynalib qolgan qishloqdoshingizmi, ana o'shanga shunday bering, mana mana shu senga mashina ishlat deb. Joy topolmasangiz masjidga olib borib shunday bering, daromadingiz 10%ini, ko'pammas, kamammas. Ana o'shanda mana bunday boyisiz, bu boyishingizga yordam bergan ikkinchi narsa. Uchinchi tekin maslahatim, daftarcha olasiz. Bu hech qanaqa pul ketmaydi, bunga daftarchani olib turib, oyi boshidan oxirigacha non olasizmi, telefonga tushirasizmi, taksiga sarflaysizmi, benzin olasizmi, kiyim olasizmi, hammasini yozib borasiz. Ya'ni bir qatorga yozasiz xarajatlar, ikkinchi qatorga daromadlar deb yozasiz. Va oy oxirigi 30-chi yoki 31-chi kuni xarajatlaringiz qancha bo'lyapti, daromadlaringiz qancha bo'lyapti, shunday hisoblaysiz. Topgan daromadingizdan xarajatingiz ayraysiz, qancha pul qolyapti. Ana o'shandan siz xulosa chiqarib olasiz. Agar daromaddan xarajatni ayriganda pul aytarli qolsa va ko'proq qolsa, demak bu sizni tezroq boy bo'lishingizga yordam beradi. Agar pul qolmasdan 0-0 bo'lsa yoki
harajatingiz daromaddan ko'p bo'lsa, unda siz xato yo'ldan ketyapsiz. Bu turishda 1-2 bo'lmay o'tib ketadi. Mana bunday Franklin akalar ham, Grant akalar ham sizga yordam bera olmay qoladi. Mana shu 3 ta maslahatimga amal qiling. Birinchisi, topgan daromadingiz 10%ini yig'ib boring va uni foyda keltiradigan narsaga ishlating. Ikkinchisi, daromadingizni obязательно 10%ini oling va ehson qilib yuboring istalgan yerga. Uchinchisi, daromad va xarajatlar daftari tutib, har oyligini nima hisoblang, mana yanvar 1 million xarajat, 800 000 daromad. Fevral 1.5 million daromad, 700 000 xarajat. Ana shunday qilib yil oxirida, keyin 31 dekabr kuni shunday sarf hisob qiling. Xarajatni, daromadni va siz yiqqan qolgan pulni va haligi investitsiya deb, haligi 10% to'plab borib, uni tikkan pullaringiz qana sizga qancha ko'payib daromad keltirdi. Shunday hisoblang. Mana bunday pul topasiz. Kambag'allikdan chiqasiz, sharoitingiz yaxshi bo'ladi va tezda boyib ketishingizga yordam beradi. Sizlar bilan Nozim yo'ldoshim, mana shu oltin qoidalarga amal qilsangiz, albatta siz ham yaxshi natijaga erishasiz. Agar qaysi kasbni o'rgansam ekan deb ikkilanib turgan bo'lsangiz, hozirgi kunda zamonaviy kasblardan ikkitasini tavsiya qilaman. Birinchisi programmistlik, ikkinchisi treyderlik, birjada ishlash kasbi. Treyderlikni o'rganish bo'yicha men bizga murojaat qilishingiz mumkin. Albatta bajonidil o'rgatamiz. Xudo xolasa yaqinda programmistlikka doir kurslarimiz ham ochiladi. Bularga qo'shilishingiz mumkin. Ekraningizda ko'rib turgan gruppalarga kirib YouTube kanalimizdan eng so'nggi yangiliklarni olishingiz mumkin. Sizlar bilan Nozim Yo'ldashev, maslahatlarga amal qilgan odam kam bo'lmaydi. Sizlar bilan ro'parosi 1 yildan keyin ko'rishamiz. 1 yildan keyin sizning maslahatlaringizga amal qilib qanday natijalar erishdim deb o'zingiz aytasiz. Ushbu aytgan 3 ta qoidamga ikkitasiga men ham amal qilaman, ya'ni ikkinchi, uchinchisiga ehson qilish bilan daftar tutishga, lekin birinchisiga, ya'ni 10% o'zimga to'lashga to'g'risini aytsam amal qilmas edim. 2021 yil 1 yanvardan boshlab o'zimga qaror qildim, mana shu qoidaga qarab men ham amal qilaychi, yil oxirida nima bo'lar ekan va yil oxirida nima bo'lganini xuddi shu videoni davom qilib olaman, shunda o'zingiz guvoh bo'lasiz. Yangi yilni yaxshi boshlab, yangi kasblar va katta miqdordagi pullar topishni barchaga tilab qolaman. Doim kanalimizni kuzatib boring, juda ham qiziq va yangiliklar hali oldindan. Undan tashqari YouTube'dan tashqari Telegram'da, Instagram'da, Likee, TikTok'da ham ajoyib videolarimiz va har shanba Instagram'da va Likee'da jonli efirlarimiz bo'ladi. Bularga ham albatta qatnashing.